Hayotingizni turli davrida, maktabda, universitetda siz uchratgan o'qituvchilar sizni hayotingizga qanchalik ta'sir o'tkazgan? Balki avval bu haqida haqiqatdan ham shoshmay o'ylamagandirsiz. Balki bu videodan keyin o'qituvchilar hayotimizda qanchalik muhim rol o'ynashi haqida fikringiz o'zgarar. Bunda o'ylab qarasam, men hozirgi fikrlashimga, qanaqa inson bo'lib shakllanishimga o'qituvchilarim juda ham katta ta'sir o'tkazgan. Ba'zilar hayotimda tasodifan paydo bo'lgan, lekin ba'zilar uchun men ham o'zim tomonidan qanaqadir harakatlar qilganman. Yana o'ramayin. Qanday gaplashish? Ota-onalar, farzandingizni hayotini umuman o'zgartirib yuboradigan o'qituvchini qayerdan tanib olsak bo'ladi? U qanaqa fazilatlarga ega o'zi? Va balki shunaqa top o'qituvchi, insonlar taqdirini o'zgartira oladigan o'qituvchi siz bo'larsiz. Bugun mana shu videomizda biz o'qituvchi so'zini qaytadan kashf qilib ko'ramiz va balki bu sizni hayotiy qarorlaringizga, tanlovlaringizga ta'sir o'tkazadi. Agar tayyor bo'lsangiz, guys, are you ready? Yes! Let's start. Shu joyda gamerlar, kompyuter ishqibozlari va kontent yaratuvchilar uchun ajoyib bir tavsiyamiz bor. Agarda kompyuterni inson tanasiga o'xshatadigan bo'lsak, u yerda CPU, ya'ni protsessor bu uning miyasi. RAM esa, ya'ni tezkor xotira bu uning qo'llari hisoblanadi. Negaki aynan RAM siz ishni qanchalik chaqqon qila olasiz va qanchalik og'ir ishlarni qila olishingizni belgilab beradi. Anu zalga borganda lyoja 80 ko'taradi-yu, o'shnaqa. Agarda siz kompyuteringiz uchun mana shunaqa og'ir ishlarni qila oladigan qo'llar o'rnatmoqchi bo'lsangiz, unaqada Kingston Fury ning yangi dizaynga ega Renegade DDR4 aynan sizlar uchun. Xo'sh, hop, buni endi ochib ko'ramiz. Endi albatta aytishingiz mumkin, "Okey, xo'p, buni ko'rinishdan tashqari yana nimadir o'zgarishlari bormi eski versiyadan?" deyishingiz mumkin. Ha, albatta, albatta. Maksimal mahsuldorlikni talab qiluvchilar uchun 5333 MHz sekunda tezlikda ishlaydi va doimiy xotirani ham tezligini 4600 MHz gacha oshirib bera oladi. Bu degani siz o'sha katta programmalarda montaj qila olasiz, ishlay olasiz va eng qizig'i, mana hozir Spider-Man chiqdi yangi. O'yinlarni ham o'yna olasiz va o'sha yerda kadrlarni va atrof muhitni tez o'zgarishini bu silliq qilib beradi o'shanda. Yana bir yaxshi xabar, menda Kingston qurilmasini ochilmagani bor va buni sovg'iga o'ynab yuboraman. Shartlari oddiy. Opisaniyada qoldirganman. Kingstonni Instagramdagi rasmiy sahifasi bor, shu O'zbekiston uchun. O'shanga obuna bo'lib qo'yasizlar va izohlarda shu qurilmani qo'lga kiritsangiz, qaysi oliy maqsad yo'lida foydalanasiz, shuni yozib qoldiring. Mayli, sabablar har xil bo'lishi mumkin. Kreativ bo'lsa bo'ldi. Mana shu video chiqishidan 10 kundan keyin eng kreativ izohni o'zim tanlab olaman va g'olibga topshiraman. 118-chi maktabni 14-chi xonasidaman hozir. Ingliz tili xonasi, lekin 2006 yilda bu tasviriy san'at xonasi bo'lgan. Chunki kuratorimiz Nur Muhammad Qo'chqorov aynan shu fandan dars berardilar. Mani topinglar-chi. Ha, laqabim Sarumashay bo'lgan. Haftada bir marta sinf soati darslari bo'lardi. Mani joyim shotlada o'tirardim. 12 yoshli murg'ak qalb egasi siyosat, hayotdan ma'no, maqsad, tanqidiy fikrlash, televideniyada bizga nima deyishadi, lekin aslida o'zi qanaqa? Mana shu mavzularda suhbatlarni, leksiyalarni mazza qilib tinglab o'tirardim. Xuddiki dunyo sirlarini bilayotgandek, oldin hech qachon eshitmagan gaplarimni eshitganman o'sha paytlarda. Va albatta u menga katta ta'sir qilgan. Hozir bilsam, menga qanaqa shaxs bo'lib yetishishimga mana shu narsa, mana shu suhbatlar ta'sir qilgan ekan. U paytda bizda internetlar bo'lmasdi. Bizning hayotimizda va hozir bilsam, YouTube o'rinda o'sha paytda YouTube bo'lgan ekan. Benjamin Franklinning bitta gapi bor. Bu o'shani dollarga yuz tushiradigan o'ki. Menga aytgin, men unutaman. Menga dars bergin, men eslab qolaman. Lekin meni mana shu jarayonga jalb qilgin va men tushunib, anglab yetaman. Xo'sh, o'qituvchi o'zi kim? Teacherlik nima bu va
faqatgina dars berishni o'zi yetadimi? O'qituvchilik o'zi murakkab kasb. Birinchidan fanni chuqur anglashingiz kerak. Ikkinchidan siz yosh onglarga mana shu fan yoki tushunchani oson yetkazib berishingiz kerak. Bu qiyin vazifa. Shu vazifani o'zi yagona eng oliy vazifa bo'lib qolaverish kerak o'qituvchilar uchun. Boshqa narsa chalg'ish kerak emas. Va bu narsa o'qituvchilardan pedagogik mahoratlarni talab qiladi va psixologik mahoratlarni ham talab qiladi. Keling endi o'zimizdan o'qituvchilar haqida gaplashamiz. Tasavvur qilib ko'ramiz. O'zbek o'qituvchisi, maktab o'qituvchisi qanaqa portret, qanaqa odam ko'z oldingizga kelyapti? Ha. Shunaqa. O'z ishidan bezillagan, voy xoramdan bo'g'ali, ushancha qilganimni ko'targa tutdim. Holdan toygan, charchagan, mana shu sinf fikradi, konspektlaring bormi, to'ldirlaring bo'ldi, menga tegmalaring dedi. Nega? Chunki o'qituvchining miyasi boshqa narsalar bilan band. Uni miyasi hisobot topshirish kerak. Chorakni oxirgacha ham dars jadvalini yetkazib olish kerak. Chunki shunaqa reja qo'yilgandi, ya'ni 2-chorakni oxirgacha ham 24-chi paragrafgacha o'tilgan bo'lish kerak darslar. O'shangacha ham yetib olish kerak. Lekin yaxshi yangiliklar ham bor. Tizim yengillanmoqda va ko'p narsa hozir onlaynga o'tib, masalan, o'sha jadval to'ldirishlar ham onlayn tarzda amalga oshirilmoqda va bu albatta o'qituvchilarning bo'yindan ko'pgina mana shu qog'ozbozlik kabi katta mana shu toshni olib tashlaydi desa bo'ladi. Lekin bu boshqa turdagi muammoni tug'dirmoqda. U ham bo'lsa, inglizchalab tech savvy deyiladi, ya'ni texnologik lik deb tarjima qilsak bo'ladi. Ya'ni bilasiz, o'qituvchilar orasida aksariyati bu yoshi kattalar, ya'ni bu 50 va undan yoshi katta o'qituvchilar bo'ladi va ularda mana shu texnologik muammolar kelib chiqmoqda. To'g'ri, kompyuter savodxonligi o'qituvchilarimizni qiynab qo'yotdi. Lekin bu tomondan uni o'zini logikasi, mantig'i ham optimal tarzda tuzib chiqilmagandi, ya'ni kompyuter savodxonligini o'zida emas muammo. Va kelib chiqadiki, bizda oldin qog'ozbozlik muammosi bo'lsa, hozir elektrbozlik boshlanyapti. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham hamma zamonlarda va har doim baribir ishini sevib qilgan, ishini sidqidildan qilib va o'zini ustida ishlashga tayyor bo'lgan o'qituvchi doim maktabni oldi o'qituvchisi bo'lgan. Eng yaxshi maoshni u olgan, kerak bo'lsa direktordan ham hurmati baland bo'lgan. Shunchaki mana eslab ko'ring, 80-yilda o'qiyamiz, 90-mi, 2000-lardami, balki hozir maktabda o'qiyapsiz. Har doim shunaqa o'qituvchingiz bo'lgan, o'ziga ishonchi bor, kasbini zo'r biladi, hech kimdan qo'rqmaydi, tizimga qarab ishlamaydi. Jurnal to'ldir, jadval to'ldir, hisobot bermas. O'qituvchiligi dangal darsni o'tadi, zo'r tushuntiradi. Ilhomlantiradi. William Arthur Ward'ning shunaqa gaplari bor. Bu odam kim deysiz mumkin, muhim emas, lekin eng asosiysi u odamning ismi 3 so'zdan iborat va boshi Williamdan boshlanadi. Demak, aqlli odam bo'lsa kerak. O'rta miyon o'qituvchi shunchaki etadi. Yaxshi o'qituvchi tushuntiradi. Zo'r o'qituvchi ko'rsatadi. Va lekin buyuk o'qituvchi ilhomlantiradi. Shuni tushundimki, hayotimizning har jabhasida bizni ilhomlantiruvchi o'qituvchilarimiz bo'lar ekan. Menda ham shunday bo'lgan. Nur Muhammad aka menga hayotdagi muhim savollarni berishga o'rgatgan bo'lsa, IELTS ustozim esa nega, nima uchun degan muhim savolni berishni o'rgatdi. Yolqin aka To'ychiyevdan esa men hayotga teran qarashni o'rgandim. Nima demoqchiman? Avval sen insoniyat ming yillardan beri olib yurgan bilimni ustozlardan qabul qilib olasan. Keyin esa sening galing keladi. Va endi ushbu bilimni keyingi avlodga yetkazishing kerak bo'ladi. Biz hozir boshlang'ich sinflar binosidamiz. Men shu yerda o'qiganman, endi o'zgarib ketgan azgincha-yu. Nariy xonada o'tirardik. Ustozimiz Odina opa, qani shu yerdan biroz ko'ramiz. Assalomu alaykum. Odina opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanaqa o'zgarmayapsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Charchamasiz. Rahmat. Maktabga kelgandi, syomka qilgani. O'qituvchilar haqida Sarmoz opa oldi. Sizni ham olamiz mana. Birinchi ustozim. Rahmat. Odina opa. Mubiyola o'zgaribdi, oldin zal edi. To'ppa to'g'ri. To'ppa xo'llar yugurib yurardi. Hozir sinf qo'yib tashlashibdi 3-4 ta. Men keyin esladim, mana shu o'qigan paytlarim. Hozir esimga tushadi, nostalgiya bo'yapti. Yoshligimizda bizi uy ishi qilishimiz uchun Odina opa nima derdilar? Mana uzun durbinim bor.
ko'rib turaman, kim uy ishqotdi, kim qilmayapti deb va rostdan ham uyiga borganimda Odina opa meni qarab ko'rib turibdilar deb uyishimni qilganman. Mana shu narsa esimda. Juda ham effektiv yo'l bo'lgan ekan, lekin esingizdami shu aytgan gapingiz? Ha, esimda. Haligacha ham shu hiylalardan foydalanasizmi? Yo'q, hozirchi, hozir zamonaviy bolalarimiz jam nima qilgan? Ishonmaydi. Ishonmaydi. Ha, hozirgi bolalarimiz nima dedi? Texnika asri bo'lganligi uchunmi? Telefonlardan, kompyuterlardan foydalanganligi uchun bu gaplarga ishonmaydi. Shunaqa. Yana bitta iliq xotiralar bor. Birinchi sinf paytim, oyim o'shanda sizni oldingizga menimcha birinchi yoki ikkinchi marta kelgan bo'ladi. Qanaqa o'g'lim, o'qishlar qanaqa bo'yaptimi desa, men eshitib turganman. Odina opa aytganlar, voy Abdullayev juda ham kallali, smishlyonni bitta deyib oladi, juda ham yaxshi javob beradi. Lekin sal dangasiroq harakat qilsin deganlar. O'shanda men umrimda birinchi marta kimdir meni aqliy faoliyatimga kompliment qilganini eshitganman. Birinchi marta. I o'zim aman shunaqa odam ekanman dedi, bu menga butun umrli motivatsiya bo'lgan. Ya'ni men o'zimni kallali bola deb tasavvur qilishni boshlaganman va shu yo'ldan ketganman oyog'iga. Ya'ni men aytmaganlar, bu bola zo'r boksga tushadi desalar, men boks yorib ketardim misol uchun. Lekin menga yo'nalish berib o'rganlar. Mana shu gap menga miyamga muhrlangan. O'shanda juda katta menga ta'sir ko'rsatgansiz. Rahmat, Odina opa, rahmat sizga. Sen ham sog' bo'lgin. Lekin o'quvchilik davrlaringda xotirasi kuchli o'quvchilardan bittasi bo'lgansan. Meni gapimni o'zimga nima qilarding, takrorlab yopishtirardingda qolardim shu. Gap qaytararmidim? Yo'q, o'sha aytgan gaplarimni o'zimga takroran aytib berardingda shunchaki nima xotirang kuchli bo'lgan. Yaxshi ko'rardim. Eng a'lochi o'quvchilarimdan bittasi bo'lgansan. Mayli, sog' bo'lgin, ish faoliyatingga omadlar, martabalaring bundan ham ulug' bo'lsin. Rahmat, rahmat. O'zi bunaqa joylarda sovg'a bilan kelilardi. Biz kutilmagandi. Men boshqa syomka bilan keldim. Men uchun sovg'a. Meni o'quvchilarimchi nima desam ekan, yutuqlarga erishganini ko'rishi u men uchun katta sovg'a hisoblanadi. Rahmat. Endi baribir quruq qo'l bilan kelish kerak emas deb o'ylayman. Mayli, endi izohlarda yozib qoldiringlar, men nima qilish kerak endi? Nima qilib jazolash kerak? Yozib qoldiringlar. Endi kelinglar, rivojlangan davlatlarga qaraymiz. Ularda ta'lim tizimi o'zi qanaqa? Nimani hisobiga ular eng yaxshi ta'lim tizimlariga ega? Agarda biz top 10 ta eng yaxshi ta'lim tizimiga ega bo'lgan mamlakatlarga qaraydigan bo'lsak, mana bu mamlakatlarni ko'ramiz. Bu esa eng baxtli 10 ta mamlakatlar bilan ham qanday bir korrelatsiyasi borligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha mamlakatlar takrorlanmoqda. Bundan kelib chiqadiki, qayerda ta'lim tizimi mukammal va barqaror qo'yilgan bo'lsa, u yerdagi odamlar ham baxtli degani. Va mana shu ilg'or ta'lim tizimlariga ega davlatlarda nimalarni ko'rishimiz mumkin? Nimasi bilan ajralib turadi? U yerda insonlar tizim uchun xizmat qilmaydi, balki teskarisiga tizim insonlar uchun xizmat qiladi, ya'ni o'quvchilar uchun. Misol uchun o'sha yana Finlandiyani oladigan bo'lsak, u yerda o'quvchilarga baho qo'yilmaydi va uy ish ham berilmaydi. Negaki, bu ularga bosim bo'lishi mumkin. Ha, endi bu albatta bunaqa darajaga chiqishga hali O'zbekistonga ancha bor. Lekin ba'zi paradoksal narsalarni ham ko'rishimiz mumkin. Bilsiz, bizda oldindan vatan tuyg'usi, ma'naviyat, ma'rifat shunga o'xshagan falla bo'lardi. Va shular asosiy darsdan chalg'itadi deb hisoblardik. Lekin Yaponiyada birinchi sinfdan boshlab, eng past sinflardan boshlab vatan tuyg'usi fani bor ekan va u juda ko'p o'tilar ekan. Va bu endi ikkinchi omilga olib boradi. Gap qarorlar to'g'ri yoki noto'g'ri, tizim qanday noto'g'ri tuzilganligida emas, balki qanaqa amalga oshirganligida. Men o'zim esimdan bizda 5-6 sinfda komil inson degan tushunchalar o'tilardi, biz ham ensamiz qotib o'tirardi, endi nima keragi bor deb. Lekin komil inson tushunchasi juda ham aslida juda ham qiziqarli va rostdan ham jamiyatga sog'lom mana shu jamiyatni a'zolarini yetishtirib chiqaradi. Lekin bizda mana shu tushunchalarni, mana shu fanni to'g'ri yetkazib bera oladigan, bizni ilhomlantira oladigan o'qituvchilar bo'lmagan. Endi albatta aytishingiz mumkin, "Voy, bizga ham chiroyli takoy sharoitni qilib bering, bolalarimizni ham ilhomlantirib tashlaylu, oilalar zo'r bo'lsin" deyishingiz mumkin, to'g'ri. Lekin mana bu filmlarni biz hammamiz yaxshi bilamiz, ko'rganmiz va ular hayotiy bo'lgan voqealarga asoslangan va ular aynan mana shu yomon, ya'ni o'quvchilarga qarshi tuzilgan tizimda
o'qituvchilar o'sha tizimni yorib chiqib, o'quvchilarni baribir ilhomlantirgani haqida. Birinchi filmimiz Robin Williams ishtirokidagi O'lik shoirlar jamiyati bo'lib, u yerda maktab bo'ladi va u yerda o'sha butun tizim qattiq qo'l qilingan bo'ladi va o'quvchilar juda ham qiynalib, stress ostida o'qiydigan bo'ladi va mana shu tizimning ichiga o'qituvchi kiradi, yangi o'qituvchi va u umuman boshqacha yondashuvda dars o'tib, bolalarni ichidagi istaklarini, niyatlarini, xohishlarini va ularning individualligini ochib beradi. Why do I stand up here? Anybody? To feel taller. No. Thank you for playing, Mr. Dalton. Va bu bir o'ziga yarasha bir kichkina mini qo'zg'olonga ham aylanib ketadi. Va mana shu ham bir bizga misol bo'lib ko'rinishi mumkin qanchalik o'quvchilarni ilhomlantirish mumkinligini har qanday tizimda. Ikkinchi filmimiz esa Ron Clark hikoyasi bo'lib, buni ham ko'pchiligimiz bilamiz. U yerda biroz boshqacharoq muammo. Tizim yomon emas. U yerda maktab joylashgan tuman va uni o'quvchilari bezori va biroz o'sha muammoli oilalardan chiqqan o'quvchilar bo'lib, ular bilan ishlash juda ham qiyin bo'ladi. Lekin Ron Clark buni uddasidan chiqadi. U ham bo'lsa o'zgacha yondashuv, ishini sevishi va albatta bolalarni kelajakka ilhomlantirish. Julio. Yes. This is not for you to eat. I want you to watch the clock and every 15 seconds bang the jar with the ruler. Like that. I o'zini kuchiga ishonishga majbur qilish va mana shu motivatsiya berish orqali amalga oshiriladi. Endi keling o'zimizga qaytamiz. Nima bizda hardam shunaqa yomon bo'lganmi ta'lim? Yo'q. Bilasiz, 20-asr boshlarida yangi usul maktablari ochilish boshlangan o'sha mashhur jadidlar tomonidan. Ungacha maktablarda diniy ta'limot berilgan va madrasa tizimi ishlagan. Men esimda bir telespektakl bo'lardi Alisher Navoiy hayoti haqida va u yoshligida madrasada o'qiyotgani ko'rsatilgan edi. Hamma bolalar o'tirib oladi, o'qituvchi o'tiradi. Bolalar hammasi ovoz chiqarib bitta harfni takrorlayveradi. Ya'ni bu usul shunchaki takrorlash va miyaning ichidagi neyronlarni o'sha kuchaytirish evaziga qilingan xolos. Yangi usul maktablarda bo'lsa, albatta yondashuv ham yangicha bo'lgan. Va jadidlar kiritgan yana bir yangilik bu, yana o'sha yondashuvda deb aytdim. Bu oldin maktablarda o'sha o'rtamen o'qituvchilar deydiku, ya'ni faqat etiladi. Nima qilish etiladi, qanaqa bo'lish etiladi. Undan keyingi darajaga, ya'ni tushuntirish darajasiga o'tilgan. Lekin bu hali ilhomlantirish darajasi emas edi. Ushbu yangi usul maktablari albatta progress edi. Bu hech qanday shubhasiz oldinga qo'yilgan katta qadam edi. Afsuski bu uzoq cho'zilmadi. Qatag'on haqida hammamiz juda ham yaxshi bilamiz. Keyin esa o'sha SSR tizimi o'rnatildi, Sovet tizimi va maktablar ham Sovet tizimida o'qitilib boshlandi. 2-chi jahon urushidan keyingi davrda maktablarda turli xil strategiyalar qilib ko'rildi va 70-yillarga kelib biz hozir ko'rgan o'sha klassik maktab tizimi shu to'laqonli yo'lga qo'yilib ishlab ketdi. Va O'zbekistondagi hozirgi maktab tizimi ana o'sha paytdagi Sovet maktab tizimini bir qanaqadir o'ziga meros qilib olgan desak ham bo'ladi. Lekin bu ikkita tizim orasida katta farq bor. Sovet ittifoqidagi maktab tizimi 70-80 yillarda dunyodagi eng kuchlilaridan hisoblangan. Va hozirdagi O'zbekistondagi ahvolni bo'lsa, siz yaxshi bilasiz. Nimaga bunaqa farq katta edi? Farq yana o'sha o'qituvchilarda. Bu endi albatta iqtisodiy va ijtimoiy fenomenlar bilan bog'liq va bilasiz, Sovet paytida bu o'sha sotsialistik tizim bo'lgan va o'rta klassning hissasi juda ham katta bo'lgan. Ya'ni aholining aksariyat qismi o'rta klassdan tashkil topgan. Va bundan kelib chiqadiki, o'sha maktabga keladigan o'quvchilar ham deyarli bir xil moliyaviy ahvoldagi oilalardan bo'lgan va ular hammasi o'zaro bir-biriga teng bo'lgan va ularning orasida o'qituvchi ham o'zini qulay his qilgan, negaki o'quvchilar orasida hurmatga sazovor bo'lgan va uning maoshi ham o'rta klassga to'g'ri kelgan va umuman mana shu o'rta klassda o'qituvchi o'zini ancha qulay va hurmatda his qilgan. Va bu yerda ikkinchi omil ham bor, u ham bo'lsa o'sha buyuk kommunizm g'oyasi. Albatta bu qanchalik puch g'oyaligi haqida hozir gapirib o'tirmaymiz. Muhimi bu g'oya qanchadir payt ishlagan haqida. Ya'ni o'qituvchilar haqiqatdan oliy g'oyaga ishonishgan va buyuk kelajak qurvonmiz deb ishongan va o'shaning uchun ham mana shu 4-ta daraja dars berishning 4-ta darajasini oxirgisi, ya'ni o'quvchilarni ilhomlantirish darajasigacha yetib bora olgan. Chunki ular mana shu bolalarni, yangi avlodni buyuk kelajakka tayyorlab berishdek juda ham oliy janob ishni qilayotganini ich-ichidan his qilishgan. Va bu ikkinchi tomondan to'g'ri rag'batlantirilgan, ya'ni moliyaviy jihatdan ham va jamiyatdagi o'qituvchilarning hurmati jihatidan ham. Va uchinchi omil,
internet mavjud bo'lmagan davrda ma'lumotni tarqatuvchi manbalar kam bo'lgan va ular sanoqli bo'lgan, ya'ni bu televideniye, balki kitoblar va albatta eng ko'p ma'lumotlarni o'quvchilar o'sha paytda o'qituvchilaridan olishgan. Nu endi o'ylab ko'ring, agarda siz eng qiziqarli va muhim ma'lumotlarni o'qituvchingizdan olganingizda uni hurmat qilgan bo'larmidingiz? Menimcha ha. Qoram yog'ordi hamma uyda. Lekin yaxshiyamki onlayn rejim hozir rivojlanib bormoqda bizda. Raqamli dunyo bu menimcha yaxshi tomonga o'zgarishadi deb o'ylayman. Pul to'lash, narsa xarid qilish, buyurtmalar qilish va hokazolar. Endi albatta ularni infratuzilmasi ham onlayn shaklda bo'ladi. Mijozlarning ma'lumotlarini saqlash, ularni qayta ishlash, har xil xizmatlar ko'rsatish hammasi kompaniyaning ichida sodir bo'ladi. Va albatta ertami kechmi baribir hamma shuni rejimga o'tib boraveradi. Hozirdan harakat qilayotganlar esa bu ishni ancha silliq amalga oshirishlari mumkin. ServerCore bu borada korxonalarga yordam berishi mumkin. ServerCore IT mutaxassislari va bizneslarni barcha ehtiyojlarini qondiradigan xalqaro premium infratuzilma provayderi. U o'zining global tajribasini mahalliy korxonalar bilan bo'lisha oladi. Kichik startaplardan boshlab katta korxonalargacha biznes ishini soddalashtirib, xarajatlarni kamaytirib beradi va ma'lumotlarni saqlashni xavfsizligini yuqori darajaga chiqarib bera oladi. Agar qanaqadir muammolar bo'lib qolsa, ServerCore'ning o'zi ham qanaqadir qonuniy takliflarini berishi mumkin. Narxlari ham o'zimizning o'zbek so'mida, dollarda emas, an oshishiga qaramaydi. Tarif rejalari esa o'sha narxda qovuradi. Xullas yaxshi narsa, videoning ostida havola qoldirganman. O'shanga kirib ro'yxatdan o'tib, o'zingiz sinab ko'rsangiz bo'ladi ishlatib. Agar qanaqadir savollaringiz bo'lsa, ularni ham saytda bemalol bersangiz bo'ladi. Mustaqillik davrida esa biz mana shu sotsializmdan va kommunizmdan voz kechib, tabiiyki, kapitalistik dunyoga qadam qo'ydik va u yerda erkin bozor iqtisodiyoti va hokazolar bor edi. Va shu asnoda milliy g'oya ham ish bermay qoldi. Ya'ni o'sha vatan tuyg'usi, milliy g'oya va umuman kelajakka bo'lgan qanaqadir ishonch o'qituvchilarda ko'rinmagandek. Ya'ni ular bizni buyuk kelajakka tayyorlamadi, chunki ular o'zlari ich-ichidan bunga ishonishmagan edi. Balki ularni demotivatsiya qilgan omil boshqa narsadir. U ham bo'lsa, mana shu kapitalistik dunyoda jamiyatdagi balans qayta taqsimlangan va o'qituvchilar endi o'rta klassdan quyi klassga tushib ketgani ularni hafsalasini pir qilgandir. Kim kelishyaptimi? Kim? Traktorchilar, ichkariga olinglar. Ichkariga! Ichkari uy bo'shmi? Kim o'tiribdi? O'qituvchilar chiqar tashqariga hammasini. Zamon o'zgardi, lekin tizim joyida qovurdi. Hozir maktabga kelayotgan o'quvchilar umuman boshqa odamlar. Ular 3 yoshdan beri iPad va har xil smartfonlar ishlatib kelayotgan odamlar. Ularda TikTok, Instagram bor va ularning e'tiborini jalb qilish hozir juda ham qiyin. Ular ma'lumotlar okeanining ichida yashaydi. YouTube xohlagan joydan ma'lumot ola oladi va siz berayotgan qanaqadir ma'lumot yoki o'sha bilimingiz agarda chiroyli upakovka qilinmagan bo'lsa, yetkazib berilishi ularni e'tiborini jalb qiladigan bo'lmasa, siz ularga qiziq emassiz. Xo'p, nima qilish kerak? O'quvchilarga internetni zapret qo'yishimiz kerak, taqiqlab ishlatmaslik kerakmi? Yo'q, menimcha biz zamondan ortda qolmagan holda ular bilan hamkorlik qilishimiz kerak. Ora-chora internetda qaysidir ilmiy ombob yo'nalishida blog oboradigan content makerlarning videolarini ko'rib qolaman yoki mani o'zimni videolarimni ham sinf xonalarida qo'yib berishayotganini ko'raman. Va bu degani o'qituvchilar hozirda zamonaviy metodlar bilan hamkorlik qilmoqda degani va bu yaxshi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, top o'qituvchi, yaxshi o'qituvchi bu shunchaki tushuntiradigan yoki ko'rsatadigan ham emas, balki ilhomlantiradigan. Lekin albatta boshqa tomondan bunaqa tizim bo'lib turganda, iqtisodiy holat bunaqa bo'lganda, bizga, ya'ni o'qituvchilarga berilayotgan moliyaviy mana shu bonuslar past bo'lgan paytda biz qanaqa qilib ilhomlantiramiz degan savol bo'lmoqda. O'shaning uchun ham men hozir ko'proq yosh o'qituvchilarga murojaat qilmoqchiman. Biz menimcha jonbozlik ko'rsatishimiz kerak va yangi buyuk kelajakni qurishga o'zimizdan hissamizni qo'shishimiz kerak. Va aytib o'tganimdek, ishini haqiqatdan sevib qiladigan, o'z ishini ustasi va puxta biladigan specialist, ya'ni ekspert, mutaxassis baribir kam bo'lmaydi. Baribir maoshi yaxshi bo'ladi, ustamalar baribir oladi. Biz faqat bunga ishonib harakat qilishimiz kerak. Tushunishimiz kerakki, o'qituvchi bu faqatgina fanini tushuntirib beradigan odam emas, balki o'quvchilarni ilhomlantiradigan, ularga hayotiy murabbiy, motivator bo'ladigan va albatta o'sha aytganimdek qanchalik
utopiya bo'lib eshitilmasin, buyuk kelajakni qurishga o'z hissasini qo'shadigan odamdir. Va aytishingiz mumkin, "Okay, o'tirib olib gapirish oson-da" deb. O'zingiz borib dars berib ko'ring, keyin ko'ramiz deysiz. Ha, men borib bir kun ishlab ko'rdim maktabda va bu menga yoqdi, lekin bilamanki, ko'proq maktabda ishlagandan keyin uni ko'pgina past balandliklari chiqib keladi. Shuning uchun balki maktabga borib men ham ishlab ko'rarman. Nima deb o'ylaysiz? Izohlarda yozib qoldiringlar, bu qanchalik yaxshi g'oya. Videomiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda va umid qilamanki, biz ham ko'rib turgan tomoshabinlar orasida nechtadirga bo'lsa ham, agarda biz o'qituvchilik kasbiga bo'lgan mana shu nigohni, munosabatni yaxshi tomonga o'zgartira olgan bo'lsak, bu mana shu videoni g'alabasi degani. Hammaga rahmat, kanalga obuna bo'lishingiz sizlardan chiqmasin. Fikrlaringizni albatta izohda yozib qoldiringlar, bu biz uchun muhim. What is the magic? Sparkling the light of the sky. The name of the game is light.